Assalomu alaykum, sizlar bilan Top Uz kanali. Bugungi videoda otning boshi tumanligi Bernard 33 haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'taman. Ot boshi tumanligi Bernard 33 taxminan 1,5 ming yorug'lik yili uzoqlikdagi qorong'u tumanlik. U Orion yulduz turkumida yashaydi va Orion bulutida joy egallaydi. Shuningdek, S434 emissiya tumanligi ichida joylashgan. Bu tumanliklarni aniqlash oson, chunki u otning boshi va bo'yni shakliga ega. Aylanayotgan gaz bulutlari va quyuq chang gazsimon vodorod tashqaridagi Orion tumanligi tomonidan iyonlangan pushti nur bilan yoritiladi. Bu mintaqada yorqin yulduz Zeta Orionis bor, lekin u yer kuzatuvchisi uchun oldingi o'rinda turadi va tumanlik bilan hech qanday aloqasi yo'q. Ot boshi tumanligi yulduzlar aro bulut qulagandan keyin paydo bo'lgan. Yaqin atrofdagi qalin chang qatlami tufayli qorong'u ko'rinadi. Poydevordagi yorqin dog'lar yashirin protoyulduzlarni, yangi yoki rivojlanayotgan yulduzlarni ko'rsatadi. Ot boshi tasviri faqat tumanlik yorqin S434 oldida joylashganligi sababli qayd etilgan. U iyonlangan vodorod gazi bilan yoritilgan zich bulut sifatida ko'rinadi. Buni sharqiy tomondan soya soladigan otning haddan tashqari qorong'u bo'yini ham tasdiqlaydi. Tumanlikning yuqori chekkasida yorqinroq hudud, chang va gaz pillasida yashiringan yosh yulduzni ko'rish mumkin. Orion yulduz turkumida tumanlik geliy va vodorodning yuqori zichligiga ega. Bu uni yo'q qilishni qiyinlashtiradi, ammo atrofdagi gaz bulutlari allaqachon tarqalib ketgan. Ustunning yo'qolishi uchun 5 million yil kerak bo'ladi. Bu tumanlik olimlar orasida ayniqsa mashhur, chunki u faol yulduz uchog'i vazifasini bajaradi. Uning tarkibida 100 dan ortiq turli gazlar mavjud. 2013 yil aprel oyida Hubble kosmik teleskopi yuqori tizmada ikkita yangi yulduzni ochib, hayratlanarli darajada batafsil tasvirni oldi. Ulardan biri bulutni asta-sekin yo'q qiladigan kuchli ultrabinafsha nurini chiqaradi. Agar atrofdagi bulutlar g'oyib bo'lgan bo'lsa, demak ustun hali ham ushlab turadi. Bu rasmda NGS2023 kuzgi tumanligi yorqin oq va ot boshining sharpali suyliti o'ngda tepada ko'rinadi. Orion bulutida, shuningdek Orion tumanligi M42 olov tumanligi, NGS2024 va Bernard halqasi mavjud. Bu joylarda doimiy ravishda yangi yulduzlar paydo bo'ladi, shuning uchun suratga olish yoki kuzatishda hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi. Ot boshi tumanligi Alnitak yulduzining janubida joylashgan. Bugungi ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar, ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.